Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Navbatdagi xaridimiz ertalabdan 750 проба bilan boshlandi. Kunimiz xayrli, barakatli kun bo'lsin. Allohim sizga ham, сестра, nasib qilsin. 750 проба oldi. Karatlari 2 20 karat, 10,58 gramm, 750 проба, haqiqiy бакинский brilliant. Qoshlari oppoq, zo'r narsa oldilar. Modadan qolgan уже bu narsalarini, avvalgi model yulduz xohlamay qoldim bularni. Endi tozadan taqqim bor deb bularini уже o'tirdilar barter qilib. Yana bu xizmatlarimiz ham mavjud, hammaga yengillik bo'ladi. Ham ustidan разница sini berib, xohlagan grammingizda, xohlagan karatingizda olsanglar bo'ladi. Сестра m, tabriklayman. Yoqdimi? Yoqdi. Omad undan ham yaxshilarni yetirsin, omadingizni bersin, hammani yetirsin shunday yaxshi 750 taqmoqliq. Navbatdagi xaridimiz shunday 50 mingga beramiz. Dior komplektimiz bo'ldi, 11 grammlik литой variant. Ajoyib narsa oldi singlimiz. Shu uzuklardan, qo'sha uzuk, So'fizar brendidan zo'r narsa oldi. Bugun скидка narxlarda Hajonaning qizina, go'zal qizina, go'zalina narsamizni berdik. Tabriklaymiz tug'ilgan kunida erining nomidan подарка, xo'jayinlarning nomidan. Omad, singlim, baxtli bo'ling, qo'sha qaring. Bayramda yana скидка da o'tib qoldi bular, arzon narxlarda qilib berdik. Omad, singlim, baxtli Rahmat bo'l. Sizlarga ham ishlaringizga omad. Alloh taolom barakasini bersin. Ishlaringizni rivojini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hamma. Rahmat, jonim. Rahmat. Omadini bersin hamisha.